Assalomu alaykum. Hurmatli gul shaydolari. Mana yangi gullarimiz keldi. Mix degan sorti mana azaliyani. Bo'yi o'rtacha 70-80 santimetrlik. Yangi gullarimizda holatlari. Yana bitta obzor qilib beramiz sizlarga. Mana tanalari chiroyli, go'zal holatda. Mana yana bitta yangiliklardan mana gartenziyalarimiz kelgan. Onaxonlarda bayramlariga, mana ustozlarga gartenziyalarimiz mana 150 ming so'mdan. Chiroyli holatda. Rang-barang. Gullarimizga kirib keldik. Mana kalateyalarimizdan boshlaymiz. Bu kalateyalarimizning kattalari ham kelgan. Hozir bularni ham obzor qilamiz. Mana o'tgan safar mana zolotoyibga oltin baliq degan gul mana baliqqa o'xshab. Mana gullarini ko'rsataylik. Haqiqiy baliqqa o'xshab mana ochiladigan gul. Zolotoy ribka. Mana nihoyatda chiroyli bo'lib bahorga ochilyapti bu ham. O'zining chiroyini ko'rsatyapti. Sovg'abob mana antyurumimizni mana qo'shaloqlari kelgan. 120 ming so'mdan mana gulni ichidan yana gul bo'lib chiqadi. Buni guli 10 oyga davom turadi. Nihoyatda chiroyli, quslari yaxshi. Manaqa idishda bo'ladi bu. Shunisiga qarab olsanglar mana qo'shaloq. Narxi 120 ming. Mana shu guli 10 oygacha turadi. Mana ayol baxti degan gulimiz sifat film. Xilma xitoylari bor mana 120 ming so'm, 110 ming so'mliklar mana qora baklilar mana. Mana kelgan sortlarimiz. Lolali sorti mana. Antyurumda bo'yi 80. Salkam 1 metr. Mana Kalateyaliyo. Nihoyatda chiroyli chiqqan katta. Mana quslari ham ko'p. Bunimizning narxi 180 ming so'm. Mana bunisi ham gigant sorti mana 150 ming so'mdan. Bo'yi katta. Katta sort. Zamiya kukasti mana qorasi. Buni ko'pchilik opalarimiz dollar deydi. Dollar gulam deyishadi. Aslida zamiya kukasti qorasi noyobi. Bularimiz ham keldi. Zakaz bo'lsa ayta olasizlar. Hop, mana vrezi degan gulimiz bor. Osmon. Mana bakalashkada orxideyalarimiz. Mana 100 ming so'mdan sovg'aga mana ustozlarga, sinf rahbarlariga 8 marta bergani nima istab, nima bersam ekan deb yurganlarga mana guli 9 oy turadi. Mana holati. Tayyor mana idishda. Mana o'quvchilarimiz bemalol ustozlarni tabriklasa bo'ladi. 100 ming so'm. Mana Gusmaniya xo'p deyiladi. Mana 3 tasi bitta. Buni ham sovg'a qilib ekilsa bo'ladi. Bunimiz narxi 150 ming so'mdan mana. Guli bakkalanib ketadi. Nihoyatda zo'r mana. Holati yaxshi. Hop. Mana kalalarimiz 150 ming so'mdan. Mana sovg'abob gullarimizdan biri bu ham. Mana aglanema degan gullarimiz nihoyatda chiroyli kelgan. Buni ham bo'lsa bo'ladi. Mana o'rtacha 5 ta qusli ekan. Amal oy keldi. 5 ta idishga bo'lib olsa
Opalarimizga nihoyatda yaxshi, derazalarida chiroyli bo'lib payzlik qilib turadi. Mana gullari chiroyli. Yangi keldi. Mana ayol baxti degan gulimiz sifat pilum. 60 ming so'mdan. Mana gullari ko'p. Chiroyli ham.